Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kanalimizning hurmatli obunachilari, akalar, bugungi ikki dona toza Hisori qo'chqorimiz yetib keldi. Xudo xohlasa, buni ma'lumotlarini Jasurbek o'zi beradi. Ha, Jasurbek, Obunachilarimizga zo'ridan olib keldim. Qo'chqor zo'rlardan ikki dona ekan. Bular hali yosh qo'zilar, katta bo'ladi ha. Qo'ylar qarang, akalar. Dumbarasizlar ham hamma yog'i zo'r. Qayerga qo'yib bular, Jasurbek bular? Bular Surxondaryonikı. Buni o'zi kelor ekan, ey odamni oldi. Ha, odam ko'rganga, erkatoy. Erkatoy. Xo'p, bularni bo'ylari necha? Bo'ylar nechaga beramiz? Bo'ylari endi Ha, 75, ha? 75 plus. Plusga olasizlar, obunachilar. Bittasi 75 plus, bittasi 70. Ag'bag'da ekan. Xo'p, akalar, bular yurish turishlar qaranglar, buni bitta nazar solib qaranglar. Bittadan like bosib qo'yishadi, tirs tirs. Bittadan like tirs tirs bosib qo'yinglar. Kommentlar Jasurbekka. portlashib turishadi, qo'ylar narxini tushirib yuboramiz o'zim. Qo'ylar narxini sindirib yuboramizmi bugun? Ha, Necha puldan qilib beramiz obunachilarga bo'pti? Obunachilarni ko'p kuttirmaymiz. Obunachilar ko'p kuttirmasdan narxni aytdan, Jasurbek. Narx bomba bo'ladi lekin. Narxni eshitib, inasi tug'may qayoq qiladi. Ha. Narxi Necha puldan? 4 million 700 mingdan. 4 million 700 mingdan доставка si? Доставка si vodiy bo'ylab. Доставка si vodiy bo'ylab uyushtirib beriladi, akalar. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Hop, nomerni ekranga qoldiramiz. Qo'ylar son cheklanmagan miqdorda, lekin Ha. ikkita ikkita go'zal go'zalni obunachilarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Bittadan like tirsillatib, kommentlar bomba qilib turishsin. Bittadan Bitta like like bosib, komment tirsillatib. yozganda uydan mingtadan, 2000 tadan qo'yib ketsin shunaqasidan. Amin, ana. Qo'yib qaranglar, akalar, yurishini qaranglar qo'ydi. Voy voy voy. Mashalloh. Shunaqalardan nasib qilsin degan akalarimizga bittadan like tirsillatsalar. Jasurbek otangga rahmat deb turinglar kommentariya. Jasurbek ham qo'ylar narxini sindirishdan bo'shamaydi, xudo xohlasa. Qo'zi necha oylik bu, Jasurbek? Yoshlari? Yoshi ha, 5 oylikqa ham yetmagan. 5 oylikqa ham? Ha. İyi. 5 oydan o'tib, maynoq maynoq bo'lib ketadimi? Endi inasi yetim tashadi. Endi inasi yetim tashadi jana. 4 oylik qo'zilar. 4 oylik qo'zilarda turishini qaranglar, akalar. Hamma yo'q, чётки. Bu qo'y ko'rganlar shishami deydi, buni qaranglar. Shisha qo'ymuka deydi bular ko'rgan. Akalar, o'ya aytganimdek nomerni ekranga qoldiramiz. Sog' salomat bo'linglar. Endi bu obunachilar kuttirmasdan videoni joylaymiz. Jasurbek, keyingilarda ham qo'ylar Qo'ylardan chiqaramiz. Qo'ylar narxini sindirib chiqaramizmi? Ha, sinadi narxlar.